Chiroyli bo'lgan, chiroyli bo'lishiga qaramasdan shunaqangi arzon bo'lgan slansi kelibdi. Ko'rinishini ko'rib прям sevdim, ishoninglar, ham boru. Sifati ham dahshat ekanda, mana bu yumshoqda, ichlari hamchi, anu qattan bo'lsa oyog'inglar toliqadi-yu. Judayam zo'r. Chiroyligini qaranglar, qizlar, размер lari 36 dan 40 gacha ekan, lekin manimcha ozgina маломерка roq bo'lsa kerak. Men o'zim 36 kiyaman, menga bitta kichkinaga o'xshayapti, ya'ni маломерка roq. 36 deganlar 37 olsanglar to'ppa to'g'ri keladi. Бордовый расцветка si и shunaqa chiroyli bo'lgan elektr расцветка si. Mana shu elektr ham вообще chiroyli ekan. Как qoraga o'xshab ko'rinyapti, lekin вообще chiroyli. Bularimizni toshlari ham har xilda, размер lari 36 размер dan 40 размер gacha. Ishlari ham yumshoqqinada, kiysanglar juda ham zo'r turadi. Narxlari bo'lsa 150 ming, 120 ming emas. Atigi bularimizni 79 ming so'mdan.